Assalomu alaykum. Men Velabzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi videomizni boshlaymiz. Obunachilar, shu kungacha mebellarning videolarini chiqarib berib keldik. Ancha manfaatli videolar chiqqan kanalimizda. Bugun ozgina mavzudan chekinish qilamiz. Inshaalloh mana shu kichkinagina 5 yoshlik Farangizoy qizimizga yordam kerak ekan. Şu yordam murojaati bilan video chiqaryapmiz. Obunachilar qo'ldan kelgancha yordam beraylik. Operatsiya zarur ekan. Hozir mana kelib o'zim ko'rib sharoitlari bilan tanishdim. Haqiqatan shu pulga muhtoj nochor oila ekan. Mana ekranga karta raqamlarini ham qo'yamiz, telefon nomerlarini ham qo'yamiz. Bu manzilimiz Andijon tumani Don qishloq qishlog'ida joylashgan. Manzil shunaqa. Farangiz qizni dadasini ham telefon nomerini yozamiz ekranga i karta nomerini ham yozamiz. Qo'ldan kelgancha yordam beraylik. Bu kasalligi shu oyog'ida meditsinada DSP deb DSP deyildi aka. DSP deb tashxis qo'yilibdi. Shu oyoqlari og'riydi ekan, operatsiya qilish kerak ekan. Shu oyog'i og'riganda orqa miyasiga ham og'riq beradi ekan. Hozir shu dorini ta'sirida uxlatib qo'yishibdi. Juda ham azobli joni qiynalayotgan holatda ekan. Haqiqatan muhtoj bo'lgani uchun o'zim ham kelib ko'rib hamma sharoitlarni bilganim uchun video qilib chiqaryapman. Qo'ldan kelgancha 20 ming dollar deyishibdi shu operatsiyasiga. Hozir 20 ming dollar atrofida kerak ekan. Toshkentda qilinadi ekan operatsiyasi, Toshkentga borib qilish kerak ekan. Bularni hozir mana video davomida uyini ham ko'rsatamiz. Bir xonali uyda turishadi ekan o'zlari. Uyini sotsa ham 20 ming dollarga arziydigan holatda emas ekan. Shunga obunachilar qo'limizdan kelgancha yordam qilaylik. Mana qizalog'imizga xudo xohlasa odamdan odamga yaxshilik qoladi. Mana shu pulni qabrimizga ko'tarib keta olmaymiz, lekin mana shu pulni ehson qilib yaxshilik yo'llarda sarflaydigan bo'lsak, xudo xohlasa shu pulni sababidan bizga savoblarimizni ko'tarib keta olamiz inshaalloh. Mana shu qizimizga yordam qilamiz. Karta nomerda nima ism chiqadi aka? Pirimqulova Dilnoza. Pirimqulova Dilnoza degan ism chiqadi. Boshqa ism chiqsa, shu qizimiz ayasi nomida ekan. Karta nomerda boshqa ism chiqsa, pul tashlamanglar. Pirimqulova Dilnoza chiqsa tashlaysizlar. Mana shu ekranga yozilgan nomer bo'ladi. Mana shu bitta xonagina uy ekan. Obunachilar, mana shu qizimizga yordam qilaylik inshaalloh. Sizlar sababinglardan shu qizimizga Alloh shifosini beradi shu operatsiya sababidan. Mana obunachilar, yashash sharoitini ham ko'rib qo'yishlar mumkin. Men nimaga buni olib chiqaryapman? Hozir internetda ko'p soxtalik ko'payib ketgan. To'g'risini endi tushundinglar, to'g'risini aytaveraman. Bu yerda mana shu bir donagina uy bor ekan, xona. Hozirgi shu uyni ichida qizalog'imiz yotibdi. Darvozasi ham yo'q. Bu meni mashinam. Shunaqa holatda endi shunaqa sinov berilgan ekan. Alloh taolo shu sinovni boshdan kechirishyapti ekan. Ishonch hosil qilinglar deb turib tashlayapman xolos. Bu oshxonasi ekan. Qo'ldan kelgancha yordam beraylik obunachilar. Odamdan odamga yaxshilik qiladi. Albatta Alloh qiyomat kunida ajrini beradi xudo xohlasa. Obunachilar, mana bu ro'yxatimiz shu kungacha yordam qilgan odamlar bergan pullarni ro'yxati ekan. Aka, buni tushuntirib bering. Necha pul yig'ildi, qanaqa? 32 ming, 10 ming, 15 ming, 10 ming, 10 ming, 13 ming. Demak, shunaqa summa berilgan. Shunaqa summa tushgan. 50 ming, 100 ming, shunaqa tushgan. 9 million 240 ming to'plandi-ya, demak. Mana shu общий summasi 9 million 240 ming so'm to'plandi. Kartani ichi, plastigimiz ichida asha summalar bilan mashaga yozildi. 1 million 82 ming so'm pul yig'ildi.
Yani tushunarli bo'ldi. Demak, aka 20 000 dollar to'plansa, xohlasa. Şu kızımız yaxşı olup yeter. İlahım, Allah'ım, Hı. maşallah. Xohlasa. Bo'ldi. Hop. Obunachilar, yana bitta aytish kerak bo'lgan narsa esdan chiqib qopti. Hop, bu bemor qizimizni dadasi Pahlavonjon aka shu yashash sharoitini ko'rdinglar. Qiladigan ishi, kasbi shu beton quyib, g'ish urib, shunaqa ishlar bilan shug'ullanar ekan, lekin dadasini ham belida disgrijasi bor ekan. Yaraganicha ish qiladi ekan endi. Shu salomatligi ko'targanicha yotib qolgan joyidan endi Alloh shifo berib, o'rnidan turib ketgan ekan. Hozir aytishi bo'yicha shu ish qilayotganda beli ushlab qoladi ekan. Yana birpas o'tirib dam olib, yana ishini davom ettiradi ekan. Xullas, sharoit shunaqa ekan. Endi hozirgi ko'rdinglar, bitta xonani ichida shu 4 kishi yashashadi ekan. Bu bemor qizimizdan kattaroq akasi bor ekan. Shu 7-8 yoshlik akasi bor ekan. Asosiy shu dadasi shunaqa ishlar qiladi ekan. Endi ahvoli og'ir. Men o'zim ham ko'rdim. Qo'ldan kelgancha yordam qilaylik obunachilar, inshaalloh. Shu pulga muhtoj ekanligiga ishonchim komil bo'lgani uchun chiqaryapman bu videoni. Pahlavonjon akaga telefon qila olasizlar, mana shu nomeri. Agar mabodo kelib, ko'rib, o'zim ko'zim bilan ko'rib, o'zim qo'lim bilan pul berib ketaman deydigan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol kela olasizlar. Andijon tumani Don qishloq degan joyi. Shunaqa. E'tibor uchun hammaga rahmat.